Kim edi u bola? Voy, yo'q, aytyapman-ku, O'zimni kursdoshim. ko'zim bilan ko'rdim. Biz dars haqida gaplashib turuvdik. Hozir bir daqiqa singlim bilan gaplashib olay. O'qishga ketdim deb nimalar qilib yuribsiz, opa? Biz o'qishga ketyapmiz. Hozir kutubxonadan kitob olib, keyin o'qishga ketyapmiz, tushundingmi? Bor, nimalar qilib yuribsan o'zing bu yoqda? Bor, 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 bor. Ey qarashlaring, qarashlaring yomon yondirar. Kulishlaring, kulishlaring Nima qilamiz? Parkka boramizmi? Bog'ga boramiz deyaptimi, opa? Zo'r ekan kutubxonanglar. Shu yerda o'qiysizlarmi? Sen qayerdan paydo bo'lding yana? Ha, bor, yo'qol. Ha, qayerga ketyapsizlar? Menga qara, Imona, biz kutubxona ketayotib, chanqab ketib, suv ichib oldik kirib. Endi yana ketyapmiz kutubxonaga. O'qiyapman, xalaqit beryapsan. Qarang-da lekin. Kokillari yarashgan go'zal. Oh ko'zlari Yarashibdimi? Vau! Juda ham chiroyli. Agar yana biroz yopiqroq bo'lsa, undan ham chiroyli bo'ladi. Rosa yarashibdi-da. To'yingiz bo'lyaptimi? Aytmaysizmi, biz ham boramiz. Sen yana qayerdan paydo bo'lding, a? To'yim bo'layotgani yo'q hech qanaqa. Kursdoshingiz to'y bo'lyaptimi yana? Ha, dugonamniki, men kiyib beryapman qanaqa turar ekan deb. Aniqmi? Ha, bor, yo'qol, nima kelding kana? Ha. Qarang. Bor, singiljonim, uyda gaplashamiz, maylimi? Nima ko'ryapsan? Qarang, Uzum marketda pushti rang bilan belgilangan juda ko'p mahsulotlar bor. Bu degani ularga eng past narx kafolatlangan degani. Oo. Agar Uzum marketdan sotib olgan mahsulotingizni boshqa onlayn do'konda arzonroq ko'rsangiz, ariza berasiz. 3 kun ichida arizangizni ko'rib chiqishadi. Agar siz haqli bo'lsangiz, qolgan summani sizga promokod orqali tashlab berishadi. Zo'ra? Qarang, o'zimga zo'r narsalar zakaz qilganman. Вообще chiroyli, a? Kim edi bu opa? Hozir aniqlaymiz-da. Aka! Alo aka. Opam bitta bola bilan qo'l ushlashib turibdi, bir-biriga yopishib. Krossovkangiz yaxshimi? Yaxshi. Ha, qoching!